Hammaga salom obunachilar. Sizlar bilan man Gamerlar tahlili va bugungi videomiz Elon Musk hayoti 100 ta fakt qana ketu. Like va podpiskani bosishni unutmanglar. Elon Musk 1971-yil 28-iyunda Janubiy Afrikada tug'ilgan. Uning to'liq ismi Elon Ryan Musk. Bolaligida juda tinimsiz o'quvchi bo'lgan. 12 yoshida Blaster nomli o'yinni yaratgan. O'yinni $500 sotgan. Dastlabki mashaqqatlarga qaramay hech qachon taslim bo'lmagan. Kanada orqali AQShga ko'chib o'tgan. PayPal kompaniyasiga asoschilardan biri. PayPal eBay $1,5 milliard sotib olgan. Elon Musk ulushidan $180 million foyda topgan. Ulushidan shu pulning 100 millionini SpaceXga sarflagan, 70 millionini Teslaga, 10 millionini SolarCity'ga. SpaceX 2008-yilda deyarli bankrot bo'lgandi. Oxirgi raketa sinovidan muvaffaqiyatli qozongan. Shundan keyin NASA bilan shartnoma olgan. Tesla 2003-yilda tashkil topgan. Tesla Model S eng birinchi mashhur elektronni qatorida. U mashinalardan ota-onamga yoqqani uchun olgan. Tesla logotipi elektronlar shaklida. SpaceXning birinchi reaksiyasi Falcon 1 deb atalgan. Keyingi versiya Falcon 9, keyingisi Falcon Heavy. Endi esa Starship loyihasi bor. Maqsad Marsga inson yuborish. U Marsda yashash mumkin degan g'oyaga qat'iy ishonadi. Neuralink kompaniyasi miyaning kompyuter bilan ulanishini o'rganadi. Tether Computing yer osti yo'llarini qidiradi. Bir paytlar albatta Flammer Tower sotgan va u hazil uchun chiqargan, lekin 20 mingga sotilgan. Twitter'ni 2022-yil sotib olgan. Keyingi nomi X ga o'zgargan. Elon Musk 10-farzandning otasi. Uning bolalaridan birining ismi Haya 12. U Grimmers bilan bo'lgan. Unga hazil yoqadi, lekin ilm-fan bilan aralashtirib gapirmaydi. Men Marsda o'lishim mumkin, lekin urushda emas, degan Elon Musk. Uning sevimli o'yini Overwatch. Elon Musk Temiryo'dan filmdagi Tony Stark obrazi unga ilhomlangan. Robert Downey Jr. hatto Elon Musk bilan uchrashgan. Tesla'da ishlovchilar o'z qo'li bilan tanlangan. 100 soatlab haftasiga ishlagan. Ishxonada uxlagan paytlar ham bo'lgan. Agar yo'l bo'lmasa, men yo'l yarataman degan. Tesla kompaniyasiga birinchi foydani 2020-yilda ko'rgan. SpaceX raketasi qayta ishlatilgan. Bu kosmos sanoatida inqilob bo'lgan. U Hyperloop transporti loyihasiga ilgari surgan. Solar Roof loyihasi bilan quyosh energiyasini ommalashtirgan. Tesla mashinalarida o'yinlar ham bor. Hozirgi faktlar shular edi. U o'z mashinalarini kosmosga uchirgan. Tesla Roadster ichida Starman nomli robot haydovchi bor edi. SpaceXning bosh qarorgohi Kaliforniyada. Teslaning asosiy zavod Tesla'sida joylashgan. U doim yangi texnologiyalarni kuzatadi. Starlink loyihasi orqali butun dunyoga internet bermoqchi. Bugun 70
saytlarda Starlink ishlayapti. Uning sevimli ichimligi Diet Coke. Ilonning Twitter hazillari ko'p muhokama bo'ladi. U Dogecoin yozadigan CryptoPods narxini oshirgan. 2021-yil eng boy odam unvonini olgan. Birinchi paytlari $250 milliard boyligiga bo'lgan. U Tesla Optimus insonsimon robot yaratgan. Uning aytishicha, robotlar kelajak odamlarning ishini yengillashtiradi. U o'zini real hayotdagi Toni Stark deb ataydi. U adashmagan. Komikslarda juda qiziqarli. Lord of the Rings